Ma'lumki, shu yil 27-oktyabr kuni mamlakatimizda Oliy Majlis Qonunchilik palatasi hamda xalq deputatlari mahalliy kengashlariga navbatdagi saylovlar bo'lib o'tadi. Ayni kunlarda shu munosabat bilan mamlakatimizda saylovoldi targ'ibot tashviqot ishlari amalga oshirilmoqda. Siyosiy partiyalar va deputatlikka nomzodlar ushbu tashviqot davrida o'z targ'ibot tashviqot ishlarini amalga oshirishmoqda. Xo'sh, mamlakatimizda bo'layotgan mazkur siyosiy muhim tadbirlar haqida aholimiz vakillari qanchalik xabardor? Siyosiy partiyalar faoliyati, ular ilgari surayotgan g'oya va tashabbuslar haqida aholimiz vakillari qanchalik bilishadi? Bugun biz shu kabi blitz savollarimiz bilan yurtdoshlarimizga yuzlanamiz va ularning fikr mulohazalari bilan qiziqamiz. Qani ketdik. Assalomu alaykum. Yaqinda yurtimizda bo'lib o'tadigan saylovlar haqida xabardormisiz? Bor. Ha, bor xabarim. Bor. Ha, xabarimiz bor. Yo'q, xabarim yo'q. Ha, bor. Albatta. Bor. Qanaqa saylov bo'lyapti? Deputatlar saylovi. Deputatlar saylovi bo'lyapti. Hozirda o'sha deputatlar saylovi oldi debat bo'lib o'tishi kutilmoqda. Deputatlar. Deputatlarimiz saylaymiz. Deputatlik. Deputat saylovi. Deputatlar saylovi. Deputatlar saylovi bo'lyapti. 27 kuni xudo xohlasa saylov bo'ladi. Hamma deputatlarimiz muvaffaqiyatli o'tishini xohlaymiz. Avvalo hammasiga omad tilayman, baxt saodat tilayman. Yaxshi saylovdan o'tib, hammasi o'zining ishini qoyillatib, uddaburoqlik qilib, faqat til bilan emas, dil bilan ish qiladigan bo'lsin. Mamlakatimizda nechta siyosiy partiya bor? 5ta. Sanab o'tsam maylimi? 5ta. Milliy tiklanish, Xalq demokratik partiyasi, Adolat partiyasi, keyin ekologik partiya va so'ngisi o'z liberal demokratik partiyasi. 5ta? Ekologiya, adolat, milliy tiklanish, keyin o'zida deb o'sha liberal demokratik partiya. Tam bittasi esimdan chiqib qoldi. 5ta-da. 5ta. 5ta. 5ta partiya bor. 5ta. Endi nechtaligini bilmayman, har holda 27-chi kun saylov bo'lishi. Aniq men sanab chiqmaydim, men ko'proq ijod bilan ovora bo'lganimcha e'tibor qaratmagan ekanman. Sizga qaysi partiyaning g'oyalari ko'proq ma'qul keladi? Aniqroq aytadigan bo'lsam, qiziqmayman, u Milliy tiklanish demokratik partiyasini g'oyalari yoqadi. Milliy tiklanish. Ekologiya partiyasini g'oyalarini qo'llab-quvvatlayman, chunki bu dastur menga yoqadiki, yoqqani hali ko'kalamlashtirish, suv, har bir narsani ko'kalamlashtirgandan keyin yosh avlodimiz sog'-salomat katta bo'lib o'sadi, xudo xohlasa. Menga milliy tiklanish. Menga ekologiya. Ekologiya nima uchun? Endi bizning sohamizga to'g'ri kelgani uchun. Ekologiya. Ekologiyamiz toza bo'lsa, insonlar sog'lom bo'ladi. Mashina kamroq bo'lsa, yurishimiz osonroq bo'ladi, tizishimiz yaxshiroq bo'ladi. Asosan shu anchadan beri o'zim kuzatib kelyapman. Ekologik partiyani g'oyalari, shu kelgusida planlashtirilgan o'sha rejalari ko'proq o'zimga ma'qul kelyapti. Bilmayman to'g'ri. Ma'lumki, har bir fuqaro saylash huquqiga ega. Siz saylov kuni ovoz berishda ishtirok etasizmi? Albatta. Albatta. Ha, xudo xohlasa ovoz beraman. Xudo xohlasa. Ha, albatta. Albatta, xudo xohlasa borib. Aralash saylov tizimi haqida nimalarni bilasiz? Yo'q, uni eshitmagan ekanman. Qisman. Qanchalik? Ko'p emas. Chuqur ma'lumotga ega emasman, qisman bor. Aralash saylov tizimi haqida? Yo'q. Aralash saylov tizimi haqida endi bu haqida gap ketganda, shu fuqarolar bilan fuqarolar bilan shu mana mutasaddi tashkilotlar aralashgan holda mana shu uylashim bo'yicha shu ovoz berishsalar kerak. Deputatlikka saylanadigan nomzodlar umuman bugungi kun deputati qanday bo'lishi kerak deb o'ylaysiz? Xalqni o'ylaydigan, siyosatni to'g'ri olib boradigan, xolis inson bo'lishi kerak. Bugungi kun deputati aytgan so'zini bajarish kerak, bo'ldi. Boshqa narsa shart emas. Haqqi o'ylaydigan bo'lish kerak. Elim yurtim deb yonib yashash kerak. Bilimi kuchli bo'lish kerak. Bugungi kun deputatlari aqlan yetuk, o'sha nima desam, IQ jihatdan yuqori saviyaga bilimga ega insonlar. Haqiqatdan da o'sha nomzodiga haqiqatdan nima desam, o'zini urvini deydi-yu, o'shansiga bo'lish kerak-da. Atak prosta tak bir ko'chadan kimnidir ushlab qo'yib emas, haqiqatdan o'sha xalqni mushkulini, og'irini yengil qiladigan vatanparvar insonlar, jonkuyar, fidokor insonlarimiz bo'lish kerak deb o'ylayman.
har tomonlama adolatli bo'lish kerak deb o'ylayman. Bugungi deputat xalqqa dardida yuradigan bo'lish kerak. Xalqi ichida qalbidan joy topadigan, o'zini g'amini emas, o'zganing g'amini yeydigan, oilasi faqat oilasiga emas, butun O'zbekiston oilasiga qaraydigan bo'lish kerak. Mehrli, jamiyatga qonini, jonini, borligini beradigan inson bo'lsa, biz xursand bo'lamiz. Adolatli, xalqni dardini eshitadigan, xalqni tushunadigan deb o'ylayman. Men fikrimcha deputat doimo shuni nima deydi, xafa bo'lib ketaman ba'zi paytda. Deputat bo'lgandan keyin deputat o'sha saylangan okrugimi yoki o'sha saylangandan keyin odamda nima deydi, mas'uliyat bo'lish kerak. Shu bergan va'dalarini ustidan chiqib, amalda anaqa bajarish kerak. Shu narsani ko'rsatib, odamlar o'shanda juda xursand bo'ladi. Ba'zilari va'da berishadi-yu, yo'qolib ketishadi-da. Ba'zi bir muammolar chiqadi nimalarda. Haliga joylarda bechoralar xafa bo'lib ketadi. Voy, deputatimizni ko'rmayapmiz deydi. Tanimaydi ba'zilari. Ancha mas'uliyatli deputatlar saylanadi degan umiddaman. Bugungi kun deputatchi fidoyi, fidoyi deganicha ma'nosi chuqurdi. Hali elim deb, yurtim deb, mahallam deb yonib yashaydigan deputat kerak edi.